O'zining kimligin bilgach odamzod birdan harakatga keldi mavjudot. Tamiriy diyori, qadimiy Misr, ona Nil suvidan o'sdi bemisl. Ehromlar tiklandi yuksak betakror, shisha, sham, papirus bo'ldi ixtiro. Odam birinchi bor qalam ushladim, tarix bitigini yoza boshladim. Ummonlar ortidan ayni o'sha dam Mayya tamadduni yuksaldi baland. Toshlardan bo'y cho'zdi ehrom shahar, chekildi devoriy surat, naqshlar. So'ng inson nigohin ko'kka qaratdi, samoni kuzatib ilk taqvim yaratdi. Kun chiqarda Sindhu, qadim Hindiston, nahri Ind bo'yida uyg'ondi inson. Daryodan suv tarab qo'riqlar ochdi, tuproqqa ilk marta urug'lar sochdi. Tug'ildi ilk raqam, tug'ildi ilk son, tug'ildi shahmatu birinchi doston. Huanxe va Yansi ikki suvajdar Xitoy zaminiga bag'ishladi jon. Qog'ozni kashf etdi, kitob chop etdi, kompas bilan chinni yaratdi inson. Kun botar tomonda qad tikladi Rum, mag'rib zaminiga kirdi tamaddun. Tuzildi qonunlar, tuzildi davlat, yuksaldi falsafa, teatr, san'at. Uyg'onish faslining bo'lib timsoli, bo'y cho'zdi Notre-Dame hayrat misoli. Turon, O'zbekiston, qadimiy diyor va misli Osiyo yuragi bo'lib, g'aflatdan uyg'otdi butun olamni. Uning tafakkuri taratgan shuur qorong'udan olib chiqdi odamni. Bu yurtda tiklangan har bir imorat
dillarni yuksakka chorlab turibdi. Ko'kda farzandlarin nomlari bilan atalgan yulduzlar porlab turibdi. Bu yurt ulug'ligin bilmoq istasang, o'qi Samarqandni qadim nomani. Har naqshu g'ishtida ayon ko'rasan muazzam Hamsayu Bobir nomani. Bu yurt tuprog'ining har bir zarrasi bir umr kitobi, bir doston erur. Go'zallik timsolin ko'rmoqchi bo'lsang, mana boq, bu timsol Registon erur. Xalq so'zin kutardi, g'arbu sharq ilhaq. Tong nuri dunyoni qilganida g'arq. Turon beshigida Zardusht ko'z ochdi. Avesta hikmatin dunyoga sochdi. Odamzod qalbingni aylar mukammal. Ezgu fikr, ezgu so'z va ezgu